Bir necha kun oldin Namanganda 23 yoshli qiz o'zidan 10 yosh katta 2 nafar erkakni do'pposlagani bilan bog'liq video tarqalgan edi. Va biz dasturimizda bu haqda xabar bergan edik. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti o'z ma'lumotida yigitlarni hech bir sababsiz do'pposlagan bezori qiz ustidan jinoyat ishi ochilganini ma'lum qilgan edi. Endi esa vaziyat o'zgarmoqda. Ya'ni yigitlarni do'pposlagan qiz Gulsanam Alijonova sportning taekvondo turi bilan, bundan tashqari volontyorlik bilan shug'ullanib kelgan. Mana shunday ijobiy xislatlarga va chiroyli tabassumga ega qiz unda nima uchun bezorlik qilib yigitlarni do'pposladi? Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov Gulsanam bilan suhbatlashdi va voqea tafsilotlarini uning o'zidan bilishga harakat qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan janjal joriy yilning 25-iyunida Norin tumani Zardor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan avtomobil yo'lda sodir bo'lgan. Erkaklarni qo'l va oyoqlar bilan ayamay kaltaklayotgan qiz tumanning Bo'ston mahallasida yashovchi Gulsanam Aljonova karantin vaqtida Norin tumani homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazida volontyorlik faoliyat bilan shug'ullandi. 25-iyun kuni Andijon shahrida yashovchi opasini uyiga kuzatgani chiqadi. Spark avtomobil yo'lovchisining yengil sport kiyimida bo'lgan Gulsanamga gap otishi janjalga sabab bo'ladi. 33 yoshli erkakning singlisi tengi qizni uyatli so'zlar bilan haqoratlashi oxir-oqibat mushlashuvni keltirib chiqaradi. U mashinada o'tib ketib menga so'kindi. Shaxsiyatimga tegadigan gaplar gapirdi. Bo'ldi, shundan keyin boshlanib ketdi. Orqasidan bordim. Shundan keyin aytdim, shuna ish qila olasam ki, mana yoningga keldim, mana shu ishni qil dedim. Bo'ldi, shundan keyin u yoqamni ushadi. Urmoqchi bo'lib qo'lini ko'targan joyda men uni qo'lini tushirib yubordim, men uni o'rniga urdim. Bir mush urdim yuziga. Orqasidan qo'llagan holatlar bor. Orqasidan qo'llagan holatlar u menga shu paytda ajratayotganda u qo'ldan chiqib ketdi. Ajratib chiqib ketgandan keyin futbolkasini yechib borib toshni oldi, toshni otdi menga. Keyin u toshni otgandan keyin katta yo'lga chiqdik. Katta yo'lda keyin maskamni yechib oldi. Yuzimga yopishib maskamni yechdi. Keyin akamni tanirkan, akamni ismini aytdi. Shuni singlisimsan, Davron singlisimsan dedi. Qochib ketdi. Qochib ketdi, keyin orqasidan quvladim. So'kinishlar uchun uzr so'rayman. Jahl usta bo'ldi hammasi. Voqea allaqachon unut bo'lgandi, biroq do'pposlash jarayonini uyali aloqa vositasida tasvirga tushirgan opasi videolavhani taksi haydovchisiga o'tkazib beradi. Qiz bolaning erkaklarni quvib urayotgani qo'ldan qo'lga o'tib ijtimoiy tarmoqlarda paydo bo'lishi jabrlangan erkakning nafsoniyatiga tegadi. Kaltaklangan yigit avgust oyining oxirlarida Zardor mahallasi profilaktika inspektoriga qonuniy chora ko'rib berishni so'rab ariza bilan murojaat qiladi. Ushbu holat yuzasidan tergovda surishtiruv harakatlarini olib borib, to'plangan hujjatlarni Norin tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasiga taqdim etdim. Tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Gulsanam taekvondo bo'yicha birinchi dan qora belbog' sohibi, nufuzli musobaqalar g'olibi, faol yoshlardan. Biroq qiziqqonlik bilan qilgan harakatini oqlab bo'lmaydi. Har ikki tomon ham o'z shanini himoya qilayotganini aytmoqda. So'nggi so'zni huquqni muhofaza qilish idoralari aytadi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.